Assalomu alaykum Doniyorbek uz kanalining obunachilari. Mana bunday yemga tayyor variantidan keldi jonivorlarni, mana obunachilar, mana ko'ringlar akalar. Boladan ajragan toza kashtan variantlaridan keldi, mana obunachilar, mana. Yelindi 2 litr 3 litr suti bilan turibdi jonivorlar, mana. Bolasidan ajragan qo'ylar, mana. Mana jonivorlar. Kelar, mana ko'ringlar. Qo'ylar 75 plyus obunachilar, mana. Qo'ylar yosh. 2 yashar, 3 yashar qo'ylar obunachilar, mana. Ko'ringlar. Musofirdagilar ham telefon qilib aloqa chiqishdi rosa. Sotib tugatdik kecha qo'ylarni. Mana obunachilar, qo'ylar zo'rlaridan keldi, mana. Ko'ringlar jonivorlarni. Mana obunachilar, qo'ylar ko'ringlar. Toza kashtanlaridan, mana. Bolasini olib yursa ham bo'ladigan variantida yosh qo'ylar, xudo xolasa. 2 yashar, 3 yashar qo'ylar. Mana obunachilar, 10 dona toza kashtanlaridan keldi, mana. Yaxshi qo'chqor bo'lsa qo'shib bolasini olib yursa ham bo'ladigan variantidan, mana. Jonivorlar qaranglar, dumba boshlari ham tikka eyli dumbasi, mana. Jonivorlar haqiqiy razreslari ham o'ta joyida. Badallari ham yaxshi-da, masalan, ozgina yem berib tursalar, xudo xolasa, quruq etgan ham sotsa bo'ladigan variantlar. Quruq qo'ygan qo'ymas, shirasi yaxshi. Mana. Mana shu. Ular narxiga kelsak obunachilar 2 700 000 so'mdan 10 donasini bir joyga oldim degan obunachimizga uylaringga yetib boradi, mana obunachilar. 2 700 000 so'mdan dastlabkisi vodiy bo'ylab bor. Vohalarga kelishamiz. Mana jonivorlar haqiqiy toza kashtanlardan bo'laman. Shuni ham toza simjullaridan. Telegram, WhatsApp nomerlari qoldirib ketamiz. Musofirdagilar ham telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar obunachilar, mana. Hoji aka, hoji onalarimiz, aka ukalarimiz telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Videomiz kimgadir manfaatli bo'lgan bo'lsa, otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat obunachilar, mana ko'ringlar. Jonivorlar haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan-da. Sog'lom qo'ylar. Video jo'natganda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.